Bo'pti oyi, men ketdim. Bo'pti bolam, yaxshi bor. Oyi, men ham boraman. Yosh bola ko'chada nima qilasan? Mani mingta ishim bor. Bolam bugun yakshanba, bitta o'zi uyda zerikadi. Ukangni billa olib ketgan. Hech qayerga bormaydi. Likillamasdan normalniy yur. Nech pul aka? Общий 200 ming bo'ldi sizdan. 200 ming shumi? Insofinglar bormi? A o'yinchoq bilan 200 mingda aka. Man qara, xullas hozir uylanadigan qizim bilan ko'rishaman. Hech kim bilmasin, xo'p? O'g'il bolasan, sir saqlash bilasan, to'g'rimi? Xo'p. Yo'q, oyi, u qiz bilan prosta tanishman. Xavotir olmang, uylanmayman. Nima ukangiz uchrashuvga olib keldingiz? Bemalol gaplashib ham bo'lmayapti. Nima qilay, uyda hech kim yo'q edi, shunga olib keldim. Мороженое yeysizmi? Qarang, akam sizga mohiy haqida aytganmi? Yo'q. Qanaqa mohiy? Guli.